Assalomu alaykum, aziz yurtdoshlar, aziz vatandoshlar. Abu Saxiy avtovokzalidan endilikda yangilik sizlar uchun: прямой Krasnodar, Volgograd, Saratov, Rostov na Donuga ketayotgan avtobuslarimiz qo'yildi уже. Mana, ichki sharoitlarni bemalol ko'rishinglar mumkin. Konditsioner, Wi-Fi, hamma sharoiti bor. 5 kilo, 10 kilolik, 15 kilolik ryukzaklilar bo'lsa ham qo'yib olib, сиденья lar yumshoq, o'tirib olib, mana, yotib olib ketishinglar mumkin. Mana, bemalol, yumshoqqina, hech qanaqa muammo yo'q. Mana, yuring, ichki bayoqlardan ko'rsating. Monitor, televizor, hamma sharoiti bor. Mana, televizorlarni ham ko'rsating. Zerikkanda qanday manzillarga yetib olganinglarni bilmaysizlar. Televizorlar ko'rib olib, oilaviy ketadiganlarga 4 kishi, 5 kishi bo'lsa, orqa места larimiz bor, mana, 5 kishilik. Kimdaki shoshilinch avtobuslarda ketmoqchi bo'lsa, ekranga nomerlar qo'yamiz, telefon qilaverasizlar. Hozir tashqi holatini ham ko'rsatamiz sizlarga avtobusda. Shopir akalarimiz mana ish qilishyapti. Har bir shopir akalar ham har borib kelganda, har reysda уже u yoq bu yog'ini ko'rishadi. Tashqi holati ham zo'r. Mana, ko'rishinglar mumkin. Sumka qo'ygani sharoitlari ham, ustadan hamma yo'g'i bor, akalar. Kimdaki shunday ishonchli nomerlar ketmoqchi bo'lsa, ishonchli nomerlarga telefon qilib, joy bron qilaverasiz.